Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum, hörmətli izlənmələr. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərinin qarşısında bizmən Abdullah Yalğın. Qadirli körmələrimiz, bu gün 2024-ün ili 7-ci yanvar, şənbə. Hər şənbə günətdə gəldikdə bir həftə cariyanı bu lob ötən məlumatımız Şərq Türqustanğa əlaqədər bolsun və ki dünya kön tərtib edikə ən mühim xəbərləri qısqa analiz qan şəkildə huzurunu təqdim edirik. Qındağda bu həftədəki mühim xəbərlərimizdən mövzulara göz yürütdüb edəyəm. gollandiya o'zak ishlab chiqarish uskularni xitoyga eksport qilish ijozatnomasini bekor qildi xitoy bultir talim neftnikidan o'ttiz uch million tonna neft va tabiiy gaz talab qilgan xo'sh xitoy rejimi tayvan saylimini qalaymaqan qilishga urinmoqda tayvan xitoyni atalmish birlishish vaqti degan bur qattiq inkas qayturdi missuri shtati xitoy bilan rossiya shirkatlarinin yer setielishini olishini ikki 2023 yilning oxirida chat al mablag'ining xitoydan chekinishi tezlashgan israliyani g'azzini vayron qilish ikkinchi dunyo urushiga o'xshtirdi sharq turkiston o'lim alar birligining oshryigini moxirlasi shun xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi yillik xulosa yig'ini ötküzdü. Mavzuluk haberlerimiz buldu. on yani ondakta birinci haberden başla. bu sorunlara sunup öteyelim. Kullandiya özdeki işlep çıkarış üsküllerine Kıtay'a ilk sport kılış icazet namisini bir kar kıldı. Kadirli görmelerimiz elbette her daim yıllardın bu yan, bu özek meselesi. Kıtay'ın ki kün bu yukarı teknikilik e, mahsulatlarını dünyagı balayı abət hətta e, biznin vətənimizdə bu texnikanı işlətdirib məyli DNA-dın tutayılı bu şo gözüt texnikələri məş sahənə hamısiga bu yuqur texnikilik məhsulları insanları basdırış, zulm qılış hətta öz xalqından tətib bu cinayətləri işləp kiliyətقانlığı günsəri dünyaya paşib bolğan səri nurg'un davlatlar buni cheklayotidi bu xitoyniki bu mahsulotlarga erishish yo'lini to'sish uchun nurg'un siyosatlarni qonunlarni bu shuning uchun bizdin bir xabar gollandiya o'zak uskunlarni ishlab chiqaruvchi shirkat bo'lgan dunyodagi tunilgan asml shirkati shirkti birinchi yanvar gollandiya hukumatining optik o'ymu mashinasi qatorli suskunlarni xitoyga eksport qilish ijozatnomasini bekor qilganligini e'lon qilgan Amerika amr xabarda berildi bu xabar bosh shtabi gollandiyaning velt hovenda joylashgan e, bu asml shirkati bayonotida <coughs> kechiringlar e, gollandiya hukumatiga yaqinda ikki ming yigirma yil tarqitilgan e, n t ikki ay va nxt 2100 ming tipli optik o'yma sistemasining ijozatnomasini qisman bekor qilib aan xitoy xaridorlariga ta'sir qildi degan shaklda bayonot e'lon qilgan bu shirkat asml shirkiti blumberg xabar xabarga asoslanganda bu ishdan xabardor kishilarni aytishicha e e, asml bulup, e, bu xil oliy darajalik o'zak ishlab chiqarish uskunlarini eksport qilishni cheklash tartibi yo'l qo'ygan bo'lib bu yo'l qo'yilishidan bir qancha hafta ilgari bayden hukumatni talabiga binoan xitoyga bir qism uskunlarni setish ijozatnomasini bekar bekor qilgan голландияны кiтайа койгон yaңi chklи bиринcчи аyda yana hozirкi shu аydan boshlab yo'lgо qoyюлгаn бо'луп гollanдiияa shеркитнин qo'lda eng yuqori darajadagi 3 ultra binapsha nurlik optik o'yin mashinasini xitoy shirkatlarga setish ijozat namisi bар экеnдa bu qonun e, bu bekor qilish немесе chiqishdan burun tuzilganligi uchun uch mashinni optikoyi mashinasini xitoyga setish nimasi akalandi ahvoldan xabardor kishilar mutaxassislar bu haqda amerika davlat bexatarlik maslahatchisi jek suleyvan ikki ming yigirma uchinchi yilni oxirida bu ish to'g'risida gollandiyada erlari bilan hukumati bilan ko'rishgan vaqtida gollandiya hukumatini bevositasmm sheriki bilan amerikaninki ko'rishishini aloqa qilishini talab amerika hammamizga ma'lum bo'lgandek nurg'un dunyodagi ishtiboqdosh davlatlarni xitoyga qarshi birlik sab qurish uchun mayli u texnik jihatdan bo'lsin har soatin kuch chiqarib kelyotidi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy bultir o'ttiz uch million tonna neft va tabiiy gaz blan talab qilgan qadrli ko'rarmanlarimiz albatta biz bu turdagi xabar chiqqan vaqtda davomli holatda askartib turyapmiz xitoy e'lon qilgan barliq sonliq ma'lumotlar balki yuzdi bir bo'lishi mumkin e'lon qilgan narsalar chunki haqiqiy sonni e'lon qilmaydi xitoy davomli holatda biz tasavvur qilg'usiz darajadagi butun har sohadagi boyliklarimizni kech kunduz buon talon qilayotgan bir tajovuzchi xitoyni belimizamiz mushu e'lon qilgan sanmi insonni batnimizdan chiqayotgan bu boyliqlarni qanchalik ko'p ekhkanligi va o'z xalqimiz xalqimiz bulardan mahrum holatda xitoyni ta'minlab xitoyni beqotidan boyliqdirmiz bu bu shu qatim xitoy e'lon qilib bu salliq ma'lumotni ikki ming yigirma uchinchi bir yil jarayonida talim nefiid ya'ni bu faqat talim nefliki vatinimizga boshqa nef

o'xshash mazgilligidan to'rt yuz o'ttiz ming tonna oshqanligi bu tai nefit gaz mahsulot miqdorini uda to'rt yil o'ttiz million tonnadan sjil bir shaklda eshishi muqim eshishni saqlaganligini bildirgan xitoyni bi energiya bexatarligiga kafolatlik qilganlig biz mana m shundoq chiqaryapmiz bizniki energiya bexatarligimizga bi mana shundoq kafolatlik qilyattidi degan shaklda

bizim Şərq Türküstanı əsaslıq qaz mənbəsi qanxdaydı. Közət küçülər Xitay rejiminın Şərq Türküstandan çıxan baylıqlarını faqatla öz xalqının, Xitaylıların kilam faydalanışı qəsunu atqanlığı. Əminəti görür vətimiz. Hələ ham şünki varam, şünki var baylıqın üstüdə yaşayətqan xalqımızın nurgulları, təbii qazını işlətməyən xalqımız vaxtı. Ə nəmratlıq içində yaşayətqan nurgun xalqımız və bola hisobsiz boyliq ustida turib demak buni har xil dokladlarda bo'lsin buni davomli holatda kuzatuvchilar mutaxassislar buni tilg'a ilib kelyottidi bundoq boyliqlarni shumirganda sirtday irqiy qirg'inchilik yerdagi dafsandichilik eng tez sur'atda hech qandoq ostlash bo'lmagan shaklda bu xalqni vayron qilish ishlari bir tarafdan boylikni buloqtalan qilish yana bir tarafdan irqiy qirg'inchilik devam kılıbatı kalıqını bildirişip gelmekte. Hoş, Xtay rejimi Tayvan sayılımını kalay mıqan kılışka uğrunmaqda. Elbette kündürlük haberlerimizde mi pat pat huzurumadı bulu Muşu hazır 13. Çisla ötküzüldü yani 13. yanıvar ötküzüldü yani sayılımda ay hatta ki bir ay burunmamış yıqınlaşan sirixtənin uya də bütün kücü ilə tərkişib şüyadiki kombinat sparası, pərəs, Xitay sparasını, yəni birləşəkütdəki Xitaylanı hər xil cəhətdən ulanı çoğdab küçəyib, hər xil şəkildə Tayvandakı xalqın roiunu Xitay kombinatlara yüzləndürüş üçün qımğan tirichanlıq qamədəmdi. Bu ə, yiqinlashgan siri himbak qalauqam qilishga urinad tayvan saylamning saylamdan xalqini saylam alam axborot kuchi va ham butun dunyoda bu haqda barlik kuchini shiltib xalqni qaymiqtirs tushuntiri tarixning tayvan xalqin d xit tarixnin to'g'ri tarafida turishga cы

qarishturishga chaqiriq qildi xitoyning tayvani ishxonasi bu u so'zida tayvanda o'tkazilmoqchi bo'lgan prezident sayloviga isgaad oz qаlgan hozir qаlgan hozir nechi kunli bir aft hamd hoi mushundoq bir paytda uchun albatta buni axborotni ko'plab tilga aylananmas bu, mu, bu sayılam, tayvan bilan xitay chon qo'rqii va xitoy amerika munosirni balgilashda intay muim deb qa albatta chunki xitoy raundimi butun harakatlarni malarni xitoy ashai tayvan xalqiga popoz qilish ular bir nima qilish uchun to'xtamay bu harakatlarni qilyattilamdeb

degan bu hozir birlashish vaqti degan bu uchurg'a bu so'zga inkos qaytirdi. xo'sh e, yuqoridagi xabarimizda deganimizdek butun kuchi bilan tirishib bu qatim otiryniyii so'zida usuda tayvan bilan jam bo'lishning muqarrar ekanligini to'g'risidaki bililas tayvan rahbari javob berib nima deydi deganda

kuchlik til qo'llangan ammo xitoyni o'zining axboroti hayron qolarliq yeri inglizcha tarqatgan axboratiga xitoyniki s so'zini qanday tarjim qildi rasmiy inglizcha xitay jazman jam buludu degan shaklda sungan edi inglizchisiga tayvan prezidenti says birlashish muqarrar degan bu safsatisiga cavab verib Tayvanın Xitay ilə bolğan münasibətini xalqın iradəsi ilə qərar qılması gerektiğini hər qəndəq tinçliyin izzət-hörmətini əsas qılması gerektiğini bildirgen. Xitay Komünist rejimi Tayvandakı saylamnı demidava Tayvan Komünist rejimi hazır uruş bilan tinçliyin tanlışilib davranılsıb otadamdı. Əgər də hazırqa hakimiyyət utub qaldığında biya çuqum biz uruşuna alımız digəndə xalqı təkdid şekilde shaklda ishorat bildiriyotida butun kuchi bilan hozirgi sayin rahbarlik qilayotgan partiyani hokimiyatini tushirish bu bunga harakat qilioidi sayyvon bo'lsa vazifa o'tigan muddati tayvanda ə, mayli xitoyniki tayvanniki harbiy sohada texnik sohasida kuchishiga butun kuchi bilan kuchaib kelayotgan rahbarlarning birisidir. Hoş, yeni bir haberimiz gelsek. Mesuri iştahatı Xtay bilen Rusya şirketlerinin yer seti verişini çekildi. Amerika'da elbette biz e, haberlerimizde çok e, sunduk. E, Hılmı hıl, her teşkilatın kanunu okşamağın nurgun e, bir teşkilat yolu koyulganız, yan bir teşkilatta yolu koyulmaydıgan şekilde. E, bundan burun mu bir kanca teşkilatla, yani karşı, nurg'un harakatlarni qilganligi eh, hammamizga ma'lum bu shuning uchun bizi bir xitoyninki bu yerda nurg'un muhim o'rullarni yonida yinida shu yar setib ilish har xil nomda shirkat qurish udegandek boshqa qalpoq bilan kirib dunyoning hamma yerda ma'lum bizg mahsni boshqa sirtdan ko'rinisi boshqa bir narsadak tugan bilan mahsdi boshqa ish qilyotganligini

shas yoki shirkatlarnin missuriya shtatidagi harbiy bazaga yaqin o'rindan yer setib elishini chakligan jumraitlar partiyasidan bo'lgan shtat boshlig'i Mike parson parsonniki ma'muriy buyruqida federativ hukumat amerikaa taiddeb qaralgan davlatlardan kelgan maylioin yoki shirkatlarni mazkur shtatiga harbiy bazaga o'n olti kilometr doiridagi dehqonchilik maydoni yoki boshqa yerlarni setib elishini chakligan Bildirilishicha amerika hukumatı xitoy kuba iran shimoliy koreya rossiya va vinzuila prezidenti nikolas madurini chet düşman dushman kuchlari qatoriga -qa kirgizgan shuning uchun bu qarorlar ilindi demachidi shtatlir kengash palatasining boshlig'i kalib rovdin mazkur qarorning kengash palata yig'inidagi muhim bir ish ekanligini bildirib biz tashabbuskorlik bilan har qanday yashirin takdidni oldini olishni xohlaymiz deb bu so'zni qildi Uyana hazırkədər hərbi bazanın ətrafındakı ki, 16 kilometr dairəçədə, e, Xitay və yəki başqa çayda şirkətlərindənki zəmin yer səti vəmağanlıqını sözə əlavə qıldı. Xoş. 2023-cü ilin axırında çat al məbləğinin Xitaydan çəkinişi tezləşdi. Qadirli körülməldərmiz, biz həftə içində bu qancılığa xəbərlərini sunduq. Xitay Nurgon krizis taraf tərəb tarafdan xilma xil krizislarga uchra bo'lib shu iqtisodiy krizis mayli uy soasiiki mulk soasiki bo'lsin nurg'un shirkatlarnig pancha shirkatlarni xitaydan chekinish masalasi kun sari kuchayyoi buni bir shaklda alix inshoolloh cho'kishiga sabab bo'ladi xitaynin albatta nurg'un qonunsiz nurg'un yo'lsiz sharakatlar albatta ikki ming yilning oxirida chet ellik mablag' solg'uvchilar Xitoydan chekinishni tezlatgan bo'lib Sharqiy janubiy osiyo asosliq xalqaraliq mablag' oqadigan eng yaxshi o'ringa aylangan hozir e, amerika vozda berildi bu xabar osiyoniki e, kapital iqsh 2023-yilda zo'r o'zgarishlarni boshdan kechirdi degan shaklda berildi Mablag' xitoy qizg'inlii to'vallab, sharq janubiy osiyo davlatlariga sh qizg'inlia orliganli ikki ming 2023 uchinchi yilda va o'tgan yilning oxiri ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yilning oxirida xalqarolik mablag'ning xitoydan chiqib ketishi inta tezlashgan sharq janubiy osiyo davlat shirkatlar bozorga silish va mablag' yurishtirishda aktiv rol o'ynagan roternchi avardagi xabrda amerika mablag' silish bankisi morgan stallinig tahlilchilarnin aytishicha

Paycekini aldırıp setilişideki sebep tölem talepini kandırış ve mablağını dünyadaki ikinci çoğun ixtisadi gevde bulan Xtay'dan yıraklaştırış. Diyen şekilde analiz kılınan bu. Morgan Stanley'nin tətqiqat grupisi Seyşen bir günün xeylidarlarla bergen dökülatı ve Hong Kong bazırıdaki e, pay bazırıdaki köplüge mablağı salgıçılar aldın ayda sab kımmeti 3 milyar 800 milyon dolar kımmetideki xitoy paychekini sotqaligini e'lon qilgan bu shaklda chiqib ketyotidi deb xo'sh de. isroilni g'azzini vayron qilishi ikkinchi dunyo urushiga o'xshatildi. qarab qoqayli shu manziriga balki ikkinchi dunyo urushidan bakrak bo'lishi mumkin ham u darajada 7 o'ktyabrdan buyan to'xtovsiz holatda davom qilayotgan bu vahshilik inson tasavvur quluqsiz darajada bütün dünyanın arxa xıllərdəki xəbərlərini ah, köyrüb duruqumuz. Ya yani bu dərəcədə 40-cı illik cinayət olmasamdı. İlham təom qılırdı dünyanın bütün chaqıqları, yığılışları, qaqşaşları elinğan qərar heç bir nəsinə pisən qanmadğan qı şəkildə bu cinayətlər davam qılıbətdi. Sıraydının qəsd digi qaratğan təcavüzçülük urushi və iran qılış cəhəttdə ikinci dünya uruşuğa sun'iy hamro suratlar orqali tayyorlangan doklati g'azzini qayta qurib chiqish uchun o'n necha yil ketishi mumkinligi vayronchiliqni mo'lcharnikidan ig'ir ekanligi 1 yanvardagi xabarda israliya urush davomida g'azzini 29 to'qqiz ming qatim bombardiman qilgan bo'lib top o'qi e, bombardiman qilgan va to'p o'qi atgan o'ylab qarayli ba'zi bom, bombanin birsi bir tonna kildian bombalar hatto bir tonnadan oshiq ham bombani tahla shuni qaraydi bomбаmanda 'ai ularni yetmish prosentinibu buzilganligi yoki yiqilganligi yiqilgan uylar ichida de bezantiya davridan qolgan uy va binolar tarixiy jamalar tarixiy chirkovlar zavodlar va binolarning borligi tosu insho buma hech ydin darajada g'aa dunyo shdii germaniyaning deristi kantigataix bombardman bilan vayron qilingan mashhur shaharlar qatoridan o'rin olganlixabard yana mutaxassislar israiliyaning hujumi natijasida terilg'u yerlarnin yigirma prorsenti butunlay buzildi degan shaklda buni bildirgan dunyo bankisi e'lon qilgan doklatda ko'rsatilishicha israliyaning hujumi sababli do'tirxonlarning yetmish yetti prorsenti

Hazır gecede 500 kişi menden, köpçe 500 kişi mendiye ulaştı. E, Palestine halkının öldürüldü. Elli dokuz mendiye için adamdan yarlan galakı. Bunların köpüncüsü küçük bala e, Ayalla öyle bakayım. Ve xarabilik nın da bu. Tabu İranlılar doktor hangi kegden ölüm sayını bu öyle bakayım. Yani bu sallık malumat hemmesi Gazze sahili menesirlik nın ki.

qadrli ko'rarmanlarimiz albatta o'limollar birligi sharq turkiston o'limollar birligi qurilgandan tatib xalqimizga dunyoning har qaysi joylaridaki albatta bu ham istanbul turkiyada ham boshqa dunyoning har qaysi joylaridan kalgan shu o'limolar birliginiki o'lim adiri bu 60 oltmishdan ko'p a'zosi bilan birga jam bo'lib 30. 31. birinchi dekabr kunlari o'ninchi navbatlik shuro yig'inini muvaffqiyatli o'tkazib iki günlük yığında. albatta bu yerda e, xalqimizga hammamiz bilimiz xalqimizga butun kuchi bilan e, xizmat qilib birlikimiz. bu yig'indanavbat e, xalqimiz duch kelyotgan masala o'limola duch kelayotgan tahdidlar o'limolani konkret vazifalari bugünkü shundoq bir qiyin sharoitlarda mazkunlarda nima mas'uliyatimiz buni bir birisiga asltishdi qanday qilganda davlat tashviqot xizmatini vatanni mustaqilligini nishon qilgan asosda xalqimizni yetaklab mustaqillik ko'rishida xalqimizni bu davo davoni ichiga olib kiramiz degan shaklda muzokaralar suhbatlar bo'ldi yig'indi birlikni nizomnomasiga haq va majburiyatlar moddasi birlik a'zolarining o'rtoq ovozi bilan ilova qilindi yig'indi yana birlikning ijroiya bo'limiga yosh ulmolarni tarbiyalash markazi yoki bo'limi tasis qilish qaror qilindi yig'indi o'lmolar birligi sharq turkistonni xitoy qutuldirishni barliq sharq turkiston xalqini ustiga parz aynakanligini ta'kidlash bilan qayti ta'kidlash bilan o'lmolar birligini xizmatlarida bo'libmi davahar qaysi so'rilarda chuqum sharq turkiston masalasi har qandaq bir so'zda sharq turkiston tilg'a ilinishi bu asiltilishi xalqqa va və bu vatandan qutquzilishini har bir uyg'ur xalqini ustiga pariz ekanligini bildirish kerak buni degan shaklda bu ta'kidlandi va butun tashkilotlarni bu, a birlik bo'lish sifti bilan dunyoda muhajiratda xizmat qilayotgan faoliyat qilayotgan sharq turkiston uchun xizmat qilayotgan barliq tashkilotlarni xizmatlarda e, o'rtaq nishon bilan olanı ularni yetaklab ularninki faoliyatlarini kuzatgan shaklda vatanimizni mustaqillikqa qarata faoliyat e, siyosiy faoliyatlarini elib berishi kerakliki bunini xizmati ishlashi kerakliki o'limolaniki mayli nadi bo'lsin dunyoni narida bu talab qilindi muzokaradan keyin o'limollar birki barliq bo'limlar ayrim ayrim bo'linib o'zaro muzokara qilib ikki ming yigirma to'rtinchi yil ichida qilmoqchi bo'lgan xizmatlar bekitildi bu yerda shundaqa oiida lmolar birligini raisi doktori alimjon bug'day yuqoridagi muzokaralarga asosan o'limolar birligi ikki ming yigirma to'rtinchi yili bir yil ichida qilmoqchi bo'lgan xizmatni e'lon qildi shu Şu bo'lim shuni qildi shu bo'lim shuni qildida bo'limlarmiz ayrim ayrim bo'limlarniki xizmati bekitildi Qararda Şərq Türküstan Ülümələri Birliyi Şərq Türküstan xalqının bulub muhacirət edik xalqının ictiqadi, axlaq bəziliyi, milli örf-adət və ənənələrinin qorudulışı və Uyğur cəmiyyətinin islahatı üçün barlıqdırıqlanığını görürsdü. E, Bunu görürsüdüganlıqı Ərəb və İslam dünyasında Şərq Türküstan dəvasını təxəmmül canlandırdıqanlıqı Ülümələri Birliyin, Türkiyədə tunulğan bir qism ülümələr və cəmaət ərbabları ilə Şərq Türküstan məsələsini müzakirə etdilğan məsləhət görüb, qurub qərarlıq halda bula ilə görüşüb durub.

boshqa u bu shu orda olmaslig kerak nimi qisiq usun oxirgi nishon sharq turkistonni mustaqillik uchun kurash qilish kerak buni o'limolla chuqum ko'ztutish kerak har qandaq bir tashkilot va shaxsdin sharq turkiston mustaqilligiga zid bir so'z ish harakat chiqsa chuqum uni ogohlantirishi kerak bu olimolani majburiyati masuliyati bu degan shaklda bu nyada jiddiy shaklda təəkidləndi. Şunaqla bu şü İstanbuldakı Uyğur məktəb mədrislərində dini, milli qımmət qaraş inanı gücəydiş üçün qəralik tərbiyə fəaliyyətlərini ötüzüş, uyğur ösmürlərinin qalibiga din, vətən, millət hüququmini kiçikdən başlapsındırış üçün çuqum barlıq məktəblərə həm könül bilüşi kərakilikki ölmədə birlikinin məşnunqə əlaqədar bölümüninki. Bunu bütün xidmətlərini bu şekilde elib berishimiz kerak deb go'zal bir yığın o'tkazilgan Elbette utuq tilaymiz bu olimolarimiza xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi yilli xulosa yig'inii o'tkazdi abat bu hafda muhim bir tashkilotlarimizniki birliginibu hamd istanbulni markazilan shaklda dunyoning har qaysi joylarida kuchlik faoliyat qilayotgan xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligining yillik xulosa yig'ini 4 yanvar istanbulda o'tkazildi bu yig'in albatta tashkilotlar birligiga a'zo, mayli turkiya idii va Turkiyaning sirtidagi tashkilotlarning mas'ullari qatnashdi mas'ullari ham naq maydondan qatnashganlar va sirtdan tordan qatnashganlar va boshqa davlatlardagi kelinmaganlar turdun qatnəştir digəndə e, bu yerdə Kəngəş şığığında aldıb olan təşkilatlar birliyi rəisi Hidayətullah Oğuzxan əfəndim bu yerdə 2023-cü illik təşkilatlar birlikinin ki eçiləş sözü qılıb aldıb olan nimlərini qığaldıq haqqında bir az eçiləş söz qıldı. Ondan e, kən təşkilatlar birlikinin 2023-cü illik xidmətlə tunuşturulğan film qoyuldu arxadan. Bu filmdən kən tashkilotlar birligini katibat bo'limi 2023. yigirma uchinchi yili xizmat akvalini tavsili holatida dolata keyin tashkilotlar birligini moliya bo'limi ikki ming kirim chiqim akv do'klat berib o'tdi kenash yig'inda har qaysi tashkilot raislari jamoat arboblari akademiklar xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi qiliayotgan faoliyatlar kelgusi xizmatlar haqida tanqid taklif pikr bularni o'tiri qo'ydik va bu haqda muzokara qilindi keyi yana xalqaro shar turiston tashkilotlar birligidi ikki ming yigirma to'rtinchi yildigi xizmat i faoliyatjdi va ikki ming yigirma to'rtinchi yillik moliya hamhoti o'qib o'tildi shuna oxirida ikki kishi uchun biridagi doktorlik unvoniga va magistrlik unvoniga elishgan ikki olimni mukofotini tokaytirldi demak bu haftadagi xabarlarimiz bulardan iborat albatta mayli siyosiy sohada aktiv xizmat qilayotgan tashkilotlarimiz bo'lsin dunyoni narida bo'lsa va buo'lim birlikni yuqurdiki e, butun xalqimizni dunyoni orqasiga edirdiki bu vatan mustaqilligi bo'lmay turib hech bir narsaga erishish mumkin emas degan bu ongga keltirish uchun butun kuchimizn blan tirishishimiz kerak degan shaklda qaytadan bir jallanish qaytadan e, bir pilon bilan bu harakatni boshliqaa e, xalqimiz uchun e, naii yaxshi bir natijalarningki ro'yobga chiqishiga sabab bo'lishi uchun tilakdoshmiz tilektaş, e, albatta alloh subhanava taolo umrbasiaiki kundlik xabrimizda hafta oxirida abriiz ko'risguncha omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh